alaykum. Va alaykum assalom. Shavkat aka bilan bog'landikmi? Ha, albatta. Akajonim, sog' salomatmisiz? Kuningiz xayrli bo'lsin. Rahmat, sizlarga. Minnatdorman. Ayni daqiqalarda sizga ijtimoiy tarmoqlarda yuritib borilayotgan yurakdan yurakkacha tabrik loyihasidan qo'ng'iroq qilayotgandim. Sizni bemavrid bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, yo'q, bemalol. Minnatdorman. Bugungi chiroyli sanada dunyoga kelgan ekansiz. Nurafshon fayzli kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'ling. Bugungi shodlik kuningiz, Nurafshon fayzli ayyomingiz munosabati bilan sizni samimiy tabriklab, xursand qilib, kayfiyatingizni ko'tarib, sizga unutilmas onlarni baxsh etishni niyat qilgan yaqin insonlaringiz nomidan bizning loyihamizga sizga atalgan qalb so'zlari, samimiy tilaklari yozilgan tabriknoma maktubi yetib kelgan ekan. Ushbu kutilmagan tabriknomani kimdan kutgan bo'lardingiz? Bilmadim, meni o'g'lim Sherali bo'lishi mumkin, kelinim bo'lishi mumkin, jiyanlarim bo'lishi mumkin. Mashalloh. Har doim mana shunday yaqinlar ardog'ida yuring. Oltin boshingiz hamisha omonlikda bo'lsin. Mana shunday samimiy tabriknomalarni Davronovlar oilasi nomidan mehribon jiyanlaringiz yo'llaganlar. Qimmatli vaqtingizni ular uchun ayamasangiz, siz tomonga kelgan chiroyli va betakror tabriknomamizni siz uchun Allohim qodir qilgani qadar taqdim aylasam. Mayli, rahmat. Amaki jonimga jondosh o'zingiz, otamdek yonimda yondosh o'zingiz. Qarindoshlar ko'plik, siz boshqacha, chunki qonimga qondosh o'zingiz. Jiyan emas bolam deb boshim silagan, doim duo qilib omad tilagan. Jigarimsiz meni Allohim bergan amaki jonimga jondosh o'zingiz, otamdek yonimda yondosh o'zingiz. Amaki ikkinchi ota bo'larkan, bir ko'rishga borsang bag'ri to'lar ekan. Akam qizi, ukam o'g'li deb sevinchdan goh quvnab, goh yig'lar ekan. Amaki jonimga jondosh o'zingiz, otamdek yonimda yondosh o'zingiz. Assalomu alaykum. Biz uchun qadrli bo'lgan mehribon amakijonimiz. Bugun sizni hayotingizdagi eng go'zal va eng quvonchli kunlardan biri tug'ilganingiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Dunyodagi barcha ezgu tilaklarni yo'llaymiz. Ilohim umringiz chinor daraxtidek uzun, rizqingiz ulug' bo'lsin. Borligingizni baxt deb bilguvchi farzandlaringiz va biz jigarlaringiz baxtiga hamisha sog' va omon bo'ling. Allohimning panohida, nazarida bo'lib, o'ylagan barcha ezgu orzu maqsadlaringizga bekamukus erishib yuring. Siz har doim bizga ibrat, mehr va sabr timsoli bo'lib kelgansiz. Bolaligimizdan sizni samimiy kulgingiz va o'ylab aytilgan dono so'zlaringiz yuragimizda iz qoldirgan. Qaddi baland, qaddidan-da qadri baland, chehrasida kulgu, tabassum, har kunida ma'no va mazmun topolgan yaqinimizsiz. Yigit boshingiz hech qachon egilmasin. Egilsa ham faqat 5 vaqt namoz uchun egilsin. Jigarchilik tuyg'usi shunday bir kuch ekanki, ujilmaysa sening ham qalbingda quyosh porlagandek bo'lar ekan. Otamdan keyin bizga suyanch, dalda bo'lib turuvchi yaqin insonimizsiz. Yaxshi kunda ham, yomon kunda ham oldimizda turuvchi maslahatdoshimiz, jigarimizsiz. Nurli yuzingizdan kulgu, tabassum hech qachon arimasin. Dunyo turguncha turing. Eng yaxshi kunlarimizda o'zingiz bosh bo'lib yuring. Sizni juda qattiq yaxshi ko'ramiz. Yangam bilan haj va umra ziyoratlariga takror va takror birga borishni mehribon Robbim nasib ro'z aylasin. Sizdek amakini nasib etgan mehribon Robbimga hamd u sanolar bo'lsin deya mana shunday chiroyli tabriknomalarni, samimiy tilaklari-yu dil izhorlarini siz tomonga taqdim etib qolganlar. Rahmat. Qaysi biri ekan, gulimi? Asosiy tabriklovchi hozir Shahlo opa. Ha, Shahlomi? Ha. Rahmat. Sizlarni ham rivojlar bersin, kasb-korlarga barakatlar bersin Allohim. Ishlab charchamanglar. Kattakon rahmat. Yo'llagan go'zal duolaringiz ijobat bo'lsin. 100 yoshlarga kiring. 100 yoshga kirganingizda ham sizni ana shunday tabriklash menga nasib qilsin. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling, hamisha Allohimning panohida bo'ling. Chaqnab yulduzdek quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizda. Tug'ilgan kun.